Ухтидармиет. Nimaga kelding? Qayerdan kelding? Tualetdan. Почему много раз в туалет приходите? Bilmayman, nimagadir qon orib qoldi mana oyinim. Lippo yo'lda tualetga kirib chiqmasa, zabrab kelgan kirib chiqdi. Oxiri maydan qoladi mana. Men bu pumpolog bolani davolashim uchun menga pul kerak bo'ladi. Mana. Menga много pul kerak bo'ladi. Mana, tez chiqsin. Нет, еще чуть-чуть осталось. Это ты? Аз мамы пылы чунчи и сок поймай, кем уйзы коны сорок болады. Чунчи одамы корны орыма ген, маны корны мориды мы, асил. Разы бол, разы бол. Нарман, имы чукур-чукур напас олыш кылым. Ой, это какой-то поза тушир чойге, джинны мы буген бу? Ой, бахыр чакырхым, ой, клизма кылады, ой, отравлены буген турым маны, ой. Кошмар, каканака клизма, хозыр венадан буген, тушса хозы чичвараса. Pumpalok, o'zi siz neprovilno ovqat yedingizmi? Yo'q, aka, bu mahalla 4 ta bola yig'ildi boya. To'rtta bola bilan osh yegansizlar. Yo'q, aka, mana 4 ta bola yig'ilgandan keyin abizatini yusum-yusum tashimiz o'rtaga. Yusum-yusumdan keyin osh yegansizlar. Qanaqa osh, yusum-yusum qilib tabassum qildi. Oy, uje sizlar chichvoribsizlar. Men buniki yomonda narsalar chaqadigan bolaga qaramayman, xarisho? To'xtat turing. To'xtat turing. Menda azgina kichkina. Ne, menda unaqa narsani ko'tara olmaydi. Voy, chotki ko'taradi, ishoning. Bitta-bitta gup-gup tushamiz, chotki bo'ladi hamma narsa. Yuring, hopting. Doktor qani? Doktorimi o'zini o'z davolayapti ichkarida. Asil